Assalamu alaykum qadrli yurtdoshlar hamda tavlona ikkita ko'zi yurganlar, oldiga maqsad qo'yganlar. Sezon keldi do'stlar. Tavlonalarimiz o'sishi juda yaxshi. Bu tavlonalarni imbir, efti sotlaridan juda yaxshi sotlardan yetishtiramiz. Bu mana qo'shimcha biznesi. O'tki, xo'p, 2 yildan boshlagandim. Har yili 50 million, 50 million daromadim bor. Yomonmas, sekreti yo'q. Endi tavlonani agrotexnikalari uncha mushkul emas, osongina. Suvsiz joyda bo'ladimi deganlarcha, suvsiz joyda bo'lmaydi. Sababi tavlonaga suv kerak. Xo'p. Sovuqda juda chidamliligi zo'r. Mana pastiklarda birinchi ikkimizda itamaytab, ikki bo'lganmizda shu yerda xolos 4 metrdan ziyod tavlonalarimiz bor. Zakazlar olinyapti. Tavlonalar turistdan tahvil qoldi. Tahvil qoldi tavlonalarimiz. Bu şu vaqtda bir soat nima qilib qarab mana shu hamda qo'shimcha daromad bo'lsa manbai qo'shimcha daromad oilaviy biznes qilsa bo'ladigan ish xullas bu tavlonamdan biznes qilsa ham bo'ladi yoki ikki qo'ysa ham bo'ladi. Ikki qo'ysangiz 8 yilda hosilni olasiz. Agar biznes qilaman desangiz 1 yilda ekib keyingi yil daromadga kirsa bo'ladi. Endi bu palonalni xo'p qanchadan bo'libdi? Nahoyat qiziquvchilar. Birinchi ochiqda nahoyat qiziqadi. Optimda, optim. Xo'p, 5-inchi sinfda qilib beramiz. Palonalarimiz hali taqilgan, endi sotishga taq zakaz bermaydi, do'stlar. Bo'ylari 10-15 sm bo'lgan. 10-15 sm bo'ylari. Orasida kaltalari ham bor, bular o'zi yetib oladi. 2-3 marta suvdan suv bergandan keyin yetib oladi. Tavlonalar ikkita agrotexnikalar o'rgatib boramiz. Xo'p, buni xavotir olmanglar. Xo'p. Qadrli do'stlar, ko'p o'ylamasdan bu biznesni rivojlantirsa bo'ladi. Sababi 36 ming aholimiz hammaga material xomashyo kerak. Chunki 36 ming aholimiz 10 yildan keyin 45 million yetadi. 45 millionga yetguncha hammaga o'sha uy joy qilish uchun material kerak. Mebel yasash uchun material kerak. Buning uchun tavlonani rivojlantirish kerak. Sababi bor kundan kunga, oydan oyga, yildan yilga taxtaga bo'lgan ehtiyoj, temirga bo'lgan ehtiyoj, yegulikka bo'lgan ehtiyoj ko'paysa ko'payadiki, kamaymaydi. Joydan ekan kimga 8 sutli joy bo'ldi, kimga 10 sutli, yerim yo'q. Ko'chaga ikki qo'ysa bo'ladi, aroqda ketib osib turgan 10 tani, 15 tani ikki qo'ysa, o'sha 8 yildan keyin 150 dollar, 200 dollarlik material beradi. Buni materialni o'zim ko'rganman, kesilgan jarayonlarda, mana YouTube'da ko'rsangiz, kesilganlar bor. Kesilgan, o'zi odamlar o'z suv yasashgan, mebel, ishi ronka, derazalar yasashgan. Xo'p. Qadrli do'stlar, dastaplarimiz bor. Soni cheklangan. Bundan tashqari, niholchadan tashqari, bizda ildiz qalamcha hamda bir yillik ko'chatlardan daraxtlari bor. Ulardan yetkazib beramiz. Ular ham sotiladi. Kimdir bu qimmat desa, bizga arzon ko'chatlarimiz bor, ildiz qalamchalar bor. O'zlaringiz xuddi mana shunday qilib yetishtirishingiz mumkin. Ularni narxi 1.5 ming, 2 ming so'mdan sotiga qarab. Ulardan ham cheksiz. Qabul olamiz. Xo'p, qanday qilib biznes qilsa bo'ladi degan kimgadir savol keladi, aytib o'tmadi-ku degan. Hozir shuni aytib o'tamiz do'stlar. Endi bu men hozir boshlaganim 2 yil bo'ldi. Oldim 8 mingta oldim. Xo'p. Olmiz sutik joyga ekdik. 60 ga 60 qilib, 60 ga 70 qilib, oralarini agrotexnikani qilib ekdik. Keyingi yili o'zi bizda 3-4 metrlik 3-4 metrlik nimalarni berdi, daraxtlarni. Undan keyin uni kavlab olib, daraxtlarni sotdik, 1 yillik nihollarni sotdik. Undan tomirlarni ham sotish boshladik. Tomirlar buni bu pavlonani daraxt bariga ham pul, barigini mol qo'ylar juda sevim iste'mol qilar ekan. Buni bariga ham pul, xullas tomiri ham pul, tanasi ham pul. Koni manbay deydi-ku, mana shu pavlon daraxtdan shunaqa daraxt ekanki, tomirdan ko'par ekan.
tomiri chiqani juda shux daraxt deb eshitganman va o'zim ham guvoh bo'ldim. Men yetishtirish davomida o'zim ham guvoh bo'ldim. Haqiqatan shux daraxt tushgan joyiga o'nib ketaveradi, ko'karib ketaveradi. Endi buni ekib qanday qilib qarayman deganlar uchun bu daraxtni xo'p ekasiz. Bir ikki agrotexnikasi bo'ladi. Mushkulchilik joyi yo'q. Aslo qo'rqib o'tmas kerak, ikki kerak. Mana shu hozir kuch stakanchadagi daraxt nuxolladi. Olib borib ekkandan keyin nuxol ko'chatchada. Ekkandan keyin 1 yilga sizga 4-5 metrlik stvol beradi. Keyingi yil kesib tashlanadi va o'zi tomiri zo'r otgandan keyin keyingi yil yana ham zo'r o'sadi. Yana ham zo'r o'sadi. Xullas, mana shu daraxtdan ekkan kishi kam bo'lmaydi. Olib 2 yil maslahat qilamiz. Ya'ni bu endi biznesini rivojlantirib sotish uchun nima qilish kerak biz kimga kim xoq hamma ham xoqishi endi sizlarga majburlab ektirmaymiz. Kimga qanday xoqishi o'zida ro'za oylari aldash kerak emas. Mana 20 sm ketibdi. Mana hozir joyimiz tax, o'sha yerda olib chiqib ekiladi. Yana hozir ko'karganlarni teplitsadan tashqariga olib chiqib qo'yamiz. Mana bu keyingi oxirgi etaplarga ekilgan. Bular ham yomonmas rivojlanishlari zo'r. Chiroyli. M1 FT ravnlari navlaridan eng yaxshi navlaridan tavsiya qilamiz. Shu videolarimiz sizlarga manzur kelgan bo'lsa, bittadan layklarni ayib, ayamasdan hamda podpiska tugmalarini bosib qo'yasizlar. Keyingi videolarimizga nima qilish kerak, qanday qilish kerak, ikish jarayonlarini chiqaramiz nasib bo'lsa. Xo'p, bir o'tirishga ham kelib qolgan, mana o'tlar o'sib qolgan, oralaridan vaqt bo'lmayapti, hozir kunduz kuni ishda, kechqurun teplisada bo'lyapti. Bundan tashqari mana bu yerga bodring mana ikkamiz ham mana teplisaga. Xo'p. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Videomizni yoqqan bo'lsa, layklarni ayamaysizlar. Hamda podelisi tugmasini bosib do'stlaringizga tarqatasizlar o'zingiz bo'lsa. Kimga shu yeri bo'sh o'tganlar, X bo'sh o'tgan yerga bu o'zi daraxt bo'laveradi.